Assalomu alaykum. Bütün dunyoda mujohid yashayotgan aziz qarindoshlar, hammalaringizga mushuk xayrli bo'lsin. Men bugun yana inchik bir shaklda tungi bergan guvohliklarim bek uzun ketib ketdi. Facebook paylaşıp olamadi to'liq. Shunga odamlar menga tushunishli qilib, suratlarning surati yo'qlarning yo'q qilib, qisqa video qilib evet şimdi tavsiya qildi. Hammalarga bu gaplarni qilgan hammalarga rahmat aytaman. Şuna bugün bermoqchi bo'lgan guvohligimni boshlab ketsam. Yasin Qosim mening cho'ng akam bo'ldi. Hozir 2014 tutilib ketgan, keyin 4 qatim qo'yib bergan akatda. Hozir Urumchi Michan turmizda aytibdi. Akam beguna. Bu hozirgi turmidagi ahvoli nihoyat ichinishliq, nihoyat og'ir. Ben bununla sükut qilib turishim o'zidanki ahmoqonlik ekanligini, pastkash ekanligini his qilgan kundan boshlab bu guvohlikni berishga davomli guvohlik beryapman. Mening ikkinchi akam Imin Qosim. Buning shu kichik vaqtdagi surat bor endi. Suratda bu mening cho'ng akam Yasin Qosim o'ng tarafdagi shu oq ko'ylak, endiki kichik ikkinchi akam Imin Qosim. Bu şu 2014 tutup ketib qo'yib berib 2015 bir yil tug'andan keyin yana ketdi buni 6 yil kesibdi. Bu Qashqarning turmishida deyman. Bumi begunasiz. Boshqa rasmi bor tuqqanlarimdan mushlardan bor ekan. Boshqa tuqqanlarimning rasmi yo'q. Shunga rasm borlarni ko'rsatdim. Resim yo'qlarni, ikkita rasm qoldi videoning oxirida ko'rsatay. Rasm yo'qlarni hozir bir boshdan so'zlayman, bir boshdan tushuntiraman. Nima sababdan nima ekanligini. Mening nevra akam atamning aksidanki ikki o'g'li turmida, Ömer Abdulla, Tayir Abdulla. Ömer Abdulla 6 yil, Tayir Abdulla 12 yil yetyapti. Bularmi beguna. Bunun birisi Qashqar turmisida, birisi nimada Tarim turmisida. Hasan Saduq mening nevrachamning yo'ldoshi. Buni shu ishlayotgan yerga ketib, so'raydigan gap bor. Biz bilan mangsang deb. Deb berib shu bir ketgan patim ishingizga qaytib kelamadi. Buning jiddiy ish bolasi bor. Anvar akam bu mening bir tuqqunimning o'g'li. O tuqqanim men kichik vaqtda vafot etib ketgan. Buning ish bolasi ishdim. Buni shu ishlayotgan yerdan tutib ketib İzdireksiz, bunun nereliğini bilmeymen, bu 10 yıl yetyapti. Ondan Lohman İsmail, bizning mahallik, bu mening bir tuqqanim, shuni shu akam bilan birga tutib ketgan. Uningga 10 yil kesdi. Undan keyin mening apamning inisi Ne'mat Mahmud, Yantaxsha 4da o'tirdi. Uning 3 bolasi bor, bolalari yetim. Buningga 12 yil kesdi. Yusuf Yasin mening nevra akam, u Yantaxsha 4da buningga shu Navoiyda xizmat Navoiylik qildi. Nayaqib shu jon qilyapti. Daduk chaqiribdi, so'raydigan gap bor kelsang deb. Daduk bo'lsa, Dadukdan nimeniki, Gongjiniki obsharkalari, past Xitoylar, saqchilar qalasa xaltga ketib, undan keyin bir oydan keyin shundan 10 yillik bo'lganligi turmiga 10 yillik qamalganligini cho'nglardan uqdim. Shu gapni qilib shu uylikleri, ata-onalari shu yig'lab debdi ko'p shu hozir o'tiryapti. Ondan keyin mening inim, yana abay suratda eng kichik bola shu, eng oxirgi qora ko'ylak. Bu inim hozir surat yo'q buning, telefonda bor aldan qatim paylaşgan, lekin hozir surat chiqarg'ili berib olamadim. Şuna kichik vaqtdagi suratni ko'rsatish nimasi qoldim, so'rinni qoldim. Bunun hech qanday jinoyat yo'q, bu hozir jazolarga o'xshaydi. Apam yashayotganda o'ldimi, uni bilmayman. Apamni mana shu siyosiy yo'nalishga aktiv nima qilib yuribdi ekan-ku. Bu apam shu men vatanda bor vaqtimda necha qatim saqchixona chaqirib, necha qatim ko'mgan zulmlarni ko'rib, haqoratlarni anglab İşqilib bizning xatoligimiz yo'q, bizning hech qanday gunohimiz yo'q. Past Xitoylar agar oilamdagilarni urug' tuqqanlarini qo'yib yotmasam, men buningdan betar senlardan o'chirish uchun, senlardan intiqom olishning har qanday qo'limdan kelgan har qanday ishni qilishdan buningdan voz kechmayman. Men ham bu yo'limdan hargiz yanmayman. Sen past kofirlar apamning
atasını mı, atamның atasını mı, çoğ atasını emas, bovusunu. Şularni mı senle ötürüp dikense, ben bu intikamını senlerden almay koymayım. Bunu anlap qelish, bilib qelish, bu guvohlikni bu yerda oxirlashtirman. Xayr xo'sh.